Merhabalar, assalamu aleyküm. Kadirli hamkışlıklar, bugün bahçemiz için kadirli bugün. Bizim havamız, Rozmat Efendimizin müdahale de acayip. Hursançılık bu hursançılık ki bahçelerimizin şirik kılık, bana dasturhan yazıp, bizden kütüliyetken dualı umid kılık, bu valime dasturhanını yazdılar. Allah subhanahu wa ta'ala bu nikahımızı barakatlı kılsın, bahçelerimizin hemşinde yakışık ileride uzu yetkilsin. Her subhanahu wa ta'ala'nın razılığıyla uzu. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de barcha insoniyatga aloqador bo'lgan ba'zi oyatlarni marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Biz odamlarni hammalarini, hammasini yakka-yakka ahvolda tiriltiramiz deydi. Butun insoniyat dunyoda mana hozir jamoat bo'lib o'tiribmiz, bir-birimiz bilan hampomiz, gaplashib o'tiribmiz u. Lekin oilada nima bo'lyapti, o'zimiz nima ish qilganmiz, nima bilan ahvolimiz, hamma o'zi bilan o'zi qovurilib yashayapti. Kimdir ishi yaxshi yurib turibdi, kimdir qarzi bor, kimdir kasal, kimdir bolasi musofirda, kimdir nimadirda, hamma o'zi bilan o'zi aslida. Bugun ba'zi dardlarimiz, muammolarimiz o'zaro ya'ni yengil tortib turamiz u, lekin qiyomat kunida har bir odam yakka-yakka tiriladi. Hech bitta odam yonidagi odamni ya'ni yordamini ola olmaydi. Qiyomat kunida bola onasidan, bola otasidan, qiz onasidan, aka ukasidan qochadi. Hamma odam o'zining bo'ynidagi hisob kitobi bilan boradi. Men payg'ambarning o'g'liman degan odam ham qutulmaydi. Illo sen o'zing kimsan degan savolni javobini bergani boradi. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo وَكُلُّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدَ Kıyamet günü de hammalarını bitti bitti apkelemiz deyipti Allah Ta'ala. Bitti bitti. Hammamız Allah'ın huzurunda cevap veremiz. Oşa cevap geldikçe dünyada tayar geldikimiz muhum. Allah Subhanahu ve Ta'ala dünyadaki tayar geldikimizge Peygamber cönetti. Peygamber aleyhissalatu vesselam sizi bizler için dünyada kanday hayat keçiriş gerekliğini o'rgatdi. O talimatını mecburlegeni yok. Peygamber aleyhissalatu vesselam alıp gelgen talimatke amel kılış Allah süygen bendelerige yine nasip kıladı. Allah subhanahu ve ta'ala yoktırmagan bendesini peygamberge itaat kıldırmaya koyadı. Onu mescidke yakınlaştırmaya koyadı. Onu dini diyanetten uzak kılıp koyadı. Alkeş kılıp koyadı. Oğru kılıp koyadı. Rasva kılıp koyadı. O Allah subhanahu ve ta'ala'nın huzurida bana şu yaman yolunu tanlegeni uçun cevap beredi. Kılgen işi Allah'ın kaderi bilen buladı. Bazı adam eytedi de sen nimege yakşı iş kime yapsan, nimege arağ içip yürüpsen dese yani Allah'ın haklegeni şu da değildi. Yok, sen arağını tanlegenin uçun Allah ta'ala o seni onge muvaffak kılı yaptı. Lekin iç gelinge elbette cevap veresen. Bugün juda ko'p o'zgarishlar bor. Yoshlarning ichida ham, keksalarimiz ichida ham, butun xalqlar orasida odamlar saviyasi oshib boryapti. Ya'ni uzoqlar yaqin bo'lib qoldi. Butun dunyo hozir mana hozir ijtimoiy tarmoq orqali bizni butun dunyo kuzatib turibdi. Amerika bormi, Yaponiya bormi, Saudiya bormi, Angliya, Italiya, Germaniya hamma yo'qdan Rossiya kuzatib turibdi bizni. Bitta gapni odamga yetkazishlikni u qadar qiyinchiligi qolgani yo'q. Ilgari Imom Buxoriy degan zot Buxorodan chiqib olib, necha ming 6000 kilometr piyoda yurib Madinaga Makkaga borgan. Bitta hadisni o'rgatayin, bitta hadisni o'rganayin deb. Hozir o'tirgan joyimizda 10-10 ming, 20 ming kilometrlik joylarga bitta so'zimizni yetkaza olyapmiz. Bu Alloh subhanahu va taoloning va'dasini amalga oshganidan dalil. Allah subhanahu wa ta'ala aytadi. Ya'ni "Uma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula." Biz hiç bitta insonga risolatimizni yetkazmasdan turib hisob kitob qilmaymiz deydi. Bu nima degani? Hamma odamga haqning haq ekanligini Alloh yetkazadi. Dunyoda so'zdan kuchli hujjat yo'q. So'z insonning qalbiga yetib boradigan, qulog'idan kirib, unga aqliga
yani tushunadigan narsa. O'shaning uchun so'z bilan Qur'on keldi. Alloh subhanahu va taolo bandalarining hidoyati uchun Qur'on nozil qildi. Qur'on so'zidir. Ana shu so'zni yetkazmasdan turib odamlarni hisob kitob qilmayman deyapti Alloh taolo. Demak, yetkazadi. Ajoyibligi sal oldinroq, masalan 10 yil, 15 yil oldin, 20-30 yil oldin mikrofon chiqqanda odamlar hayron bo'lgan. Hozir shu zalda o'tirgan odamlarni hammasiga so'zni yetkazish imkoniyati yo'q. Mikrofon bo'lsa hammaga yetib boryapti. Endi hozirga kelib butun dunyoga yetyapti. Mana bitta kichkinagina to'rt burchak narsa turibdi, butun dunyo bizni gapimizni eshityapti. Mana shu fursat Alloh subhanahu va taolo yaratgan fursat. Bu insonlar bahona qilolmasligi uchun Alloh tomonidan joriy qilingan qadar. Odamlar aytadi-da qiyomat kunida, men eshitmagan edim, men bilmagan edim, menga hech kim aytmagan edi degan bahonani qiladi odamda shu tabiat shu. Alloh taolo aytadiki, yo'q, sen eshitgan eding, sen tushunadigan tilda senga yetkazilgan edi, senga aytilgan edi, faqat sen amal qilmading va bunga javob berasan deydi Alloh taolo qiyomat kunida. Alloh taolo mana bunga o'xshagan bizni musulmonlarimiz ichida, bizni musulmonlarimiz orasida ajoyib odat bo'lgan nikoh marosimlari tufayli ko'p narsalarni biz ya'ni boshqa millatlardan ko'ra peshqadamligimizni ifoda qilamiz. Mana shu nikohga shuncha odam guvoh bo'lishligi bir insonni, bir oilani hurmati o'zi. Bir odamni hurmat qilmasangiz, u chaqirgan joyga kelarmidingiz? Yo'q. Hurmat qilasiz, kelyapsiz. Mana shu hurmatni orqasidan bir oila vujudga kelyapti. Yangi oilaga guvoh bo'lib turibmiz hammamiz. Shunga o'xshagan chiroyli nikoh marosimlarini Alloh taolo barchamizga yetkazsin. Farzand zurriyotlarimizning nikohini, nabiralarimizning to'yi-to'ychug'ini ko'raylik. Mana shu orzu bilan otalar, onalar, insonlar hayot kechiradi. Lekin bu orzuni orqasida butun jamiyat uchun yangi bir oilani taqdim qilish masalasi yotadi. Boshqa millatlarda Yevropaga borganlar bor oramizda, Rossiyaga borganlar bor. O'sha borganlar o'zi aytsin, nikohga bo'lgan e'tibor bizdagiga o'xshagan emas. Bizdagi hodisalar juda ham e'tiborli, ya'ni buni Allohning ta'limotiga labbay deb amal qilamiz aslida. To'y qilamiz, masalan, yangi tug'ilgan chaqaloqqa aqiqa qilamiz yoki o'sha bir xonadonda bola tug'ilsa uni xursandchiligi uchun o'zimizga yaqin insonlarni chaqiramiz. Bu payg'ambarning sunnati, Alloh subhanahu va taoloning ta'limoti. O'zi odatda bir xonadonda bir bola tug'ilsa hamma millat nimadir munosabat qiladi. Bola tug'ildi bo'ldi demaydi. Ba'zi joylarda kelinglar bola tug'ildi yuvamiz deb to'tta alkash o'tirib olib aroq ichadi. Tug'ilgan bolani nishonlaydi go'yoki. Boshqasi boshqa narsa qiladi, unisi boshqa narsa qiladi. Biz nima qilamiz? Tug'ilgan bolaning shukriga o'zimizni, yaqinlarimizni chaqirib taom bilan ularni duosini olamiz. Ba'zi o'rinlarda mana bunga o'xshagan amr ma'ruf nahiy munkar qildirib, orqasidan duo qilamiz, Qur'on qiroatlari qilamiz. Kimniki go'zal? Musulmonlarniki go'zal. Hammasi foydali, manfaatli. Ovqat yeysiz foydali, gap suhbat eshitasiz foydali, amal qilasiz foydali. To'tta alkashi ichidan nima foydali? Hozir masjidlardagi imomlarga eng ko'p shikoyat nima bilasizlarmi? Xotinlar borib, erlarimiz aroq ichyapti, aroqni iflosligi haqida gapiring domla iltimos deb xotinlar masjidda ochirib turibdi. Erkak, erkakmisan, xotiningni pulini olib aroqni ichib qo'yapkan ekansan. Uyat yo'q, xijolat yo'q. Hozir Karkidonda nechta choyxona bor? 30 ta choyxona bor. 30 ta choyxona nima bo'ldi hozir? Alkashxona bo'ldi. Nima foyda beradi bizga? Faqat oilalarga rasvogarchilik, oilalardan baraka ketgan, farzand tarbiyasi buzilgan, xotinlar sarson bo'lgan. Ana u zahar ichkur ichib turib, boshi og'rib, ertalab janjal qilgan, kechqurun borib uyga qusgan. Bu narsalarni biz noto'g'ri ekanligini tushuntirish imkoniyatini mana shunaqangi ajoyib suhbatlarda qilamizda. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilar, jahannamlar ichida bitta jahannam bor.
Onun adını Cübbül Huzun deydi. Yani hafalik çukuru deydi. Hafalik çukuru. Nima ki Cübbül Huzun deyilgen dese, onge düşken adam hafa boladı. Hiç kaçan kursan bu miydi? O kadar ki cehennem dese, o en sassık cehennem. Onge kim düşedi dese, Alkaş düşedi. Alkaş kim dese, irtilaptan hiç kaçı içken adam alkaşmaz. Bir ayda bir madde içip koysa uyum alkaş bo'ladi. Meditsinada xohlasangiz so'rang. Mediklar var aramızda, oliy ma'lumotlilar var. Meditsinada madaniyatli ichuvchi degan gap yok. Falonchi madaniyatli ichuvchi. Qanaqa ichuvchi u? 10 kunda bir ichadi, bir oyda bir ichadi, bir yilda bir ichadi. Bu madaniyatli ichuvchi emas. Uyum alkaş meditsina tilida. Uyum ichuvchi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam mudminul xamr Cübbül Huzun'a düşüyordu degenler. Cehennemdeki en sassık cahaya düşüyordu. En sassık cahaya. Şimdi bazı taamı yapsalar, bazı gepler var şu cehennem hakkında. Köyünüz aynı, avukat yemeği koyarsın bu gepini yapırsan. Sizler gibi buna rahmim gelip yapırma yapmam bunu. Alkeşin ahvalı ağır. Oşun için buralarlar, bu narsalardan biz özümüzü tartışımız gerek. Hadır kattalar arak vinada, muhtara bu genpaytlar ötüp gitti. Hadır yaşlarını içi de, tablet degan narsa çıkan. Trimadol, lirike, her xil narsaları var. Hazır yaş bolalar medik bo'lib ketdi, ximik. Aptekadan 20 ta dorini oladi da onu bunga qo'shtirib kayf qiladigan narsa yasayapti. Ha bunga mubtalo bo'lib qanchasi xonavayron bo'lyapti. Ha buni tarbiyasini ota o'zi alkash bo'lib ichib tursa qanday qiladi? Buni biz tashvishini qilishimiz kerak. Nimaga? Chunki biz qadimdan ajdodlarimiz mana shu qishloqlarni tashkil qilgan paytida, bu millatlarni tashkil qilgan paytida karkidonliklar hammasi biladi. Biz bitta yoki ikkita oiladan tarqaganmiz. Hammamiz qarindoshmiz. Tagini surishtirib kelsangiz, hammamizni qayerdadir urug'imiz bir-birimizga bog'lanadi. O'sha toza ajdodlarimiz qoldirib ketgan merosni davom ettirishimiz kerak. Bu hozir yo'llar ochilib hamma joyga boryapti odamlar. Borib qaytib kelganingizdan keyin qishloqni qadriga yetasiz. Oqib turgan suv boshqa joyda yo'q. Bu suvni qadriga, bu millatni, bu joylarni ajdodlarimiz ya'ni joyini topib, shunaqa ajoyib obod qilib ketganligini qadriga yetishimiz kerak. Buni qadriga yetishligimiz uchun eslatma muhim. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda "Fazakkir fa inna zikro tanfa'ul mu'minin" mu'minlarga eslat. Eslat mu'minlarga foydasi tegadi degan. Bu eslatma mu'minlarga. Ba'zi odamlar g'ash kelishi mumkin. G'ashi kelgan odamlarga gapim yo'q. Bu hujjatni qoyim qilyapmiz. G'ashi kelgan odam qiyomatda eshitmadim deyolmasligi uchun bu gap. Lekin qalbida ixlosi bor, Allohga bo'lgan muhabbati bor, Allohni yaxshi ko'rgan odamlarga bu gapda eslatma bor. Ne'matning qadriga yetish va buni oqibatida yaxshiliklarga erishishni nasib qiladi. Mana bugun o'sha aqiqa munosabati bir ya'ni bizda ya'ni to'y ma'nosi bahonasida mana shunga o'xshagan suhbatlarni qilish imkoniyatini qo'lga kiritdik. Ilgari yo'q edi bu narsalar. Endi sekin-sekin bular ko'p odat bo'lyapti. Bugun O'zbekistonning hamma joyida shu odatlarni yaxshiligini odamlar sezib boryapti. Oson bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Odamlar ma'naviy ozuqa oladi, qorinni to'ydirib ketavermaydi. Biroz fikr ham almashadi. Ya'ni qon aylanadi, ya'ni yangi qon ma'nosida, majoziy ma'noda. Va jamiyatga yangi ko'z bilan qaraymiz. Inshaalloh bu jamiyatni rivojlanishligida endi kamarbasta bo'lamiz. Alloh taolo xonadon egalarini niyat maqsadlaridan afzalini bersin. Siz va azizlarni ham bu yozsin o'zini rozi bo'ladigan ishlarga muvaffaq qilsin. Hozir inshaalloh bir 2-3 oyat Qur'on o'qiymiz, orqasidan keyin bizdan kutilayotgan duoni inshaalloh qilamiz va keyin umumiy hammaga ruxsat bo'ladi, Alloh nasib qilsin. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه پروردگارا بو خاندانning chaqirig'i bilan bo'layotgan yaxshilik xayriyatni Alloh taolo o'zing barakotli qilgin xonadon egalarini o'ylagan maqsadlaridan afzalini bergin aytilgan suhbatlar aytilgan o'qilgan qiroatlardan hosil bo'lgan ajr mukofotlardan barcha bizdan duo umidida o'tib ketganlarga baxshida qildik ularni bahramand qilgin parvardigoro bizni o'zlarimizni tavfiq hidoyatda qadamlarimizni sobit qilgin haq yo'lda qadamlarimizni sobit qilgin halol yo'lda qadamlarimizni sobit qilgin parvardigoro barchalarimizni iymonimizni o'zing basalomat qilgin dunyodan iymon bilan o'tib olishligimizda tavfiq hidoyat ato qilgin barchalarimizdan musofirlarimiz bor u musofirlarimizni Alloh taolo sog' salomat qaytib kelishliklarini o'zing nasib qilgin bemorlarimiz bor u bemorlarimizga shifoyi ojil shifoyi tomma ato qilgin qarzdorlarimizga Alloh taolo o'zing g'ayb xazinangdan najot bergin qarzlaridan o'zing qutulishlariga yordam bergin parvardigoro dehqonchiliklarimizga barakot bergin qilayotgan ishlarimizda o'zing yordamchi ko'makchi bo'lgin ahli ayollarimizni hayo ibosini o'zing ziyoda qilgin farzand zurriyotlarimizni solih solihalardan bo'lishini nasib qilgin yaqin do'st yor birodarlarimizni ular bilan birgalikda ko'p yillar sani ibodatingda mustahkam qadam tashab borishimizni va yaxshi hayotda dunyo oxiratda ham ikki dunyo saodatiga erishishimizni o'zing nasib qilgin bu dunyoda payg'ambar alayhissalotu vassalomni ko'rolmadik u zotni suhbatlarini ololmadik lekin u zotdan qilingan rivoyatlarning sahihligiga ko'ra u zotga iymon keltirdik
va u zotning yo'llariga labbay deb ergashdik. Qiyomatda Muhammad sallallohu alayhi va sallam bilan barchalarimizni suhbatdosh qilgin. U kishining bayroqlari ostida tirilishimizni o'zing nasib qilgin. Qishloq ahallarimizni o'rtalaridagi mehr muhabbatni o'zing ziyoda qil. Barchalarimizni o'zing rozi bo'ladigan ishlarda muvaffaq qilgin. Va sallallohu va sallam ala rasulina va habibina Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين الله أجر بيسن خزمت قيالنا الله تعالى خزمت لنا در يورتا قبول قسن برچال أرمز أزنا منشنا قينج حلال سنتك موافق يخشي إشلار دا برلاشترين يخشي إشلار يا خزمت قلشمز نصيب قلين حرام خارش إشلاردن بزلارنا قطقارين ملتمزنا خلقمزنا بطن دنيانا قطقارين بطن دنيادك مظلملارك نجات بيرين ظالملارك أزين كفاية قلين Bütün dünyada tinçlikini, salametlikini Allah Teala özün təminləyin. Bizni xalqımız, millətimizni hazır mənə rivojlanış bosaqasda turubmiz. Yangi Özbekistan, yangi Özbekistandagi yangi rivojlanışlikni quruşlikda Allah Teala barchamızda kəmarbasta bolışımızı nəsib qilgin. Və sallallahu ala xeyru xalqihi Muhammed və ala alihi və ashabihi ecma'in bi rahmetik ya rahmet. Assalamu alaykum və rahmetullah. Rahmet.